Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan yana Valijon Abdullayev. Noyabrda boshida sovuq kunlar ham kelishni boshladi. Bizda ham hozir Andijonda qor aralash yomg'ir yog'yapti. Erta-indin havo ochilganda ancha sovuq ko'rsatyapti. Xo'sh, men bugun bermoqchi bo'lgan ma'lumot bu generatorimiz haqida. Generatorimiz haqida ham ma'lumot, ham buni e'longa qo'ymoqchiman, sababi buni sotib olmoqchimiz. Ishlansa hech qancha ishlanmadi. Bu bir martamikin avtolarni almashadigan holatda bo'ldi. 20 soatda almashamizki shunaqa. Buni Toshkentdan olib keltirganmiz. To'liq avtomatik holatda bo'lib, mana bunisini $200 ga qilib berishgan. Viduslar nomerlari ham bor. Shumkalik. Juda zo'r. O'zi o'chib yonadigan generator 10 kilovatlik. Juda asqotdi. Misol svet yo'q bo'lgan paytda shu 1 soat 2 soat ishladi kechasi. Отопление holatda. Buni olishimizga sabab biz bilasizlar 2023-yilmikin aynan sovuqda ancha qulplanma sovuq bo'lib ketgan. Bizda oddiy qo'l bola divizion bo'lgan, kechasi o'chib qolib, yurgiz olmasdan 2 soatda hamma yoqda abdalla bo'lgan, otopleniyamiz umuman yorilib ketgan, radiatorlarimiz. Shunaqa, shuning uchun zapas yurishga harakat qildik. Bu motorlarimiz ham katta edi. Oldin bu kattasi, yorida kichkinasi turardi. Hozir buni kattasini qo'ydik, sababi bizda holat otopleniya holati 1 gektardan oshdi. 1.10 shunaqa bo'lib qoldi. 1.6 mikin. 3 faza tokimiz yo'q edi oldin. 3 faza tok ham o'rnatdik. Shuning uchun buni hozir bizga kerak yo'q, kuchi yetmaydi bizga. Sababi bizda hamma radiator sistemalarni qilganimizda 90 tachamikin radiatorimiz bor. 100 wattdan ishlatadigan bo'lsa 9 kilovat. Bu 10 kilovatlik. Bundan tashqari nasoslarimiz bor, ventilyatorlarimiz bor. Shuning uchun bizga 15-20 kilovat kerak bo'ladi. 30 kilovatlik generator zakaz qilib qo'ydik. Xudo xohlasa ertaga olib kelib o'rnatishadi. Bunga qiziqqanlar bo'lsa, yo'lda qilib beramiz. Bizga $2000 ga olingan, $1800 ga olib, ustanobkalari bilan mana avtomatika qilingan, o'zi yoqib o'chadi. Shahar sveti. Mana bunisi shuni ko'tarib qo'yadigan bo'lsangiz, qo'lni kechasi bilan avtomat holatda turadi. Svet yonsa o'chib, o'zi qo'shib yuboradi. Svet keladigan bo'lsa, o'chiradi o'zi. Hozir ham soz holatda shu akkumulyatorlar bilan yuradi. Lekin biz buni juda kamdan kam ishlatganimiz uchun bir 3 ta akkumulyator qo'ydim. Sababi ishlatib turmasangiz akkumulyator tezda buzilib qoladi. Yozda umuman bizga kerak emas bu. Qishda shu avariyniy holatga qo'ydik xolos. Unda ham shu svet yo'q bo'lganda kechasida bilmayman 1 soat ishladi shekilli. Lekin bu bo'lmasa bo'lmaydi, sababi bu 50 soatlik uchun bemalol ishlatganmiz. Bu eksterniy holatga turishi shart. Svet o'chib qoladigan bo'lsa, sovuq holatda bo'ladigan bo'lsa, sistemamiz juda xavfli bo'lib qolishi mumkin. Hozir kotellarimizni ham bir ko'rsatib o'tib ketamiz. Kotellarimiz mana buni ham avariyniy holatga yana bitta qo'yib qo'ydik. 50 soatlik 600 kilovatlik kotelimiz hozir 1 gektarda bemalol islayapti. Mana 65 gradusga qo'yib qo'yganmiz. Hozir yoqib ko'rsatib beraman sizlarga. Hozir ko'mir tashlalyapti. Bu gazga moslangan kotelimiz. Bu hozir ishlatmayapmiz buni. Bu ham eksterniy holatga buni. Solarkaga ham ishlaydi, gazga ham ishlaydi. Bu ikkovi turetskiy, narigi O'zbekistonda zavodda qilingan. Shuna holat. Mana nomerlarimni qoldiraman. Qiziqqanlar bo'lsa, olib bemalol ishlatishingiz mumkin. Balki kimgadir bu 1 gektarga asqotar. Sababi radiator kam bo'ladigan bo'lsa, ventilyatorlar kam bo'ladigan bo'lsa, kechasiga. Bu 10 kilovatni bemalol ishlata oladi. Dizellik, sararkalik juda yaxshi. Generator. Divizion. Ertaga xudo xolasa qulpnolar holatini ham ko'rsatishga harakat qilamiz. Tan joyinglar sog' bo'lsin. O'zingizlar ehtiyot qilinglar. Sovuqda omadinglar bersin.